Assalomu alaykum barchaga akalar. Turkiyada zilzila bo'lganligi uchun Marg'ilonda mana ikkita fura odamlar ihson qildi. Ihson qilganligi uchun mana bitta fura to'ldi. Ertaga 9-chi kuni ikkinchi fura to'lar ekan. Bu furamiz Turkiyadan kelgan ekan. Endi o'shaqa jo'natib yuborilar ekan. Shunday qilib ihson qilinar ekan. Akalar, kimda kimga ihsoni bo'lsa, ertaga 9-chi kunga ulgib qolinglar. Juda ham ko'p odamlar shunchaki yoritib bering deyishganicha eshitib qolganligim uchun keldim. Buni kim tashkilladi? Yetimlarga mehr Marg'ilon degan gruppamiz bor ekan. Yo'qsa kanalmi deydi. Men to'g'risi men bu akalarimiz shetda bo'lib turib, o'zim endi birinchi marta eshitgan ekam. Aka, bu kanallaring qatta bor bu? Shuni aytib o'ting. Bu kanalimiz. Aha. Yetimlarga mehr Marg'ilon kanali. Ha, Instagramdami, nimada bu? Hamma kanallar, YouTube'da bor, Instagram'da bor, asosan Telegram'da. Asosiy Telegram'da bu asosiy. Telegram'da asosiy shuni yozsalaring chiqadi. Biz qilayotgan ishlarimiz, faoliyatimiz ko'rinadi. Gap yo'q, aka, imkon qadar yoritib beramiz. Men nima demoqchiman? Hozir bu to'lib qolsa, agar bu videoda chiqarib olsa, hozir bugun tezda chiqarib yuboraman. Keyin ihson qilganlar kelib qolsa, yana nima bo'lib qolsa qanaqa bo'ladi? Yana bitta ikkinchi, nariga ikkinchi furamiz bor. Uni to'ldiramiz. Keyingisi bor. Bittasi to'ldi. Nargizini to'ldirib yuboramiz. Ha, nargizini to'ldirib yuboriladi. Bo'ldi, gap yo'q. Rahmat. Mana qo'lingizdan kelgancha yosh bolalar ham ishlayapti. Maladdes hamma shu harakat qilayotganlarga, ihson qilganlarga, shu joyda ihson qilib ketgan aka-ukalarimizdan avvalambor Alloh rozi bo'lsin. Shunchalik qo'shningiz qiynalib turganda yordam berish baribir boshqacha bo'ladi, akalar. Mana akalarimiz ishlayapti. Hozir mana bu svet kam ekan. Svetni ichiga tushirib turaman. Akalar, bu yerda karta-parta qo'yilmaydi. Sababi bu shunchaki ihson, xolis ihson. Karta qo'yib pul ishlamoqchi unaqa narsalar yo'q. Hammasi rasxod, pasxod shu odamlarni o'zidan bo'lyapti. Odamlar topgan, olib kelib beryapti. Hozir ko'chada nima bo'lsa shunaqa bo'lyapti, olib kelar. Hamma nima topsa marg'ilonliklar olib kelyapti. Ulgib qolsa ham bir kun qoldi. Shu furani o'zi bir 30% to'ldi. Ikkinchi furani ertaga furamiz xudo xohlasa chiqib ketar ekan. Akalarga qo'limizdan kelganicha bitta svet taraflama, yo'q bo'lsam shu akalarimiz harakat qilgani uchun qo'limizdan kelgancha yoritib berdi. To'g'risi men eshitmabman, bu bir kun oldin boshlangan ekan. Men bugun eshitib qolib o'sha zahoti keldim. Hali uyga ham borganim yo'q. To'g'ri tushunasizlar. Akalar, faqat iltimos duo qilinglar shu akalarimizga, shu qilayotgan ihsondagi odamlarga, jamiki kim bo'lsa, katta, kichik, qari, yosh, ayni yosh bolalarchalar ishlayapti. Maladdes. Qayli mana yosh bolalar ishlayapti. Charchashgan bu bolalar, ertalabdan beri ishlayapti ekan mana. Qiziqqanlar bo'lsa mana. Akalar, bitta fura to'libdi. Ikkinchisi necha qopdi. Endi hozir yomg'ir yog'masligi uchun hozir mana shu mana kimdir gilam olib kelgan, kimdir yostiq olib kelgan, hamma topgan narsasini olib kelgan. Shunday olib borib berilyapti. Xolisini lobetdan hech nima qolib qolingan yo'q. Har xil tushunchalar bo'lmasin, har xil narsalar bo'lmasin. Ana kimdir kompot olib ketdi, kimdir narsa olib ketdi, kim nima topsa olib ketdi, kimlardir mana mana bu yerda ko'rib turibsizlar, faqirlar olib kelgan. Alloh rozi bo'lsin, hamma ihson qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Yana mashinalar kelyapti, hamma ihson olib kelyapti. Zo'r gap yo'q. Hamma olib kelyapti. Hamma qiyinchilikda hozir hamma joydan ihson ketyapti. Maladdes. Marg'ilonda o'sha bog'da oldida bo'lyapti. Qatta deganlarga bog'da oldi. Mana ko'rib turibsizlar, bu tarafda ham ko'rsatib o'taylik. Mana istirohat bog'i. Endi qorong'ida ichi ko'rinmayapti. Istirohat bog'i. Kim nima topsa olib kelyapti. Maladdes. Avvalambor shu ishni tashkillagan akalarimizga
kattakon rahmat. Hamma olib kelganini vakillarimiz u Telegram kanalda ekan. Endi Honitdan mana toshilayotgan jarayonni ham olib qo'yamiz. Mana shuncha ihson bo'lgan mana hamma ko'rib turibdi, yostiq, enang hozir joy yo'q, uylar buzilib ketgani uchun hamma topgan narsasini olib kelgan. Ko'rib turibsizlar. Aladdis. Da xolasa ertaga 9-chi kuni furamiz ketar ekan. Bog' eshigi, hamma biladi Marg'ilonda istirohat bog'i. Hamma band, hamma ishlayapti, hamma charchadi. Ay, kimlardir aka xizmat qilgisi kelsa, kelaverasizlar akalar. Mana xolasa yomg'ir yog'ib olmasin deb jo'pani tez-tezda toshib, tez-tezda narsalar yuklashyapti. Kimdir aka kattaroq ihson qilmoqchi bo'lsa, kelaversin, bexijolat. Telefon raqamlari yo'q. O'sha aytib o'tamiz, karta raqamlari yo'q. Bu xolis ihson bo'lyapti. O'zi xohlaganlar bemalol olib kelyapti. Mana furaning ichini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Bu furamiz bo'lsa to'lgan. Mana bu furamiz narsalar bilan juda ham to'lgan. Boshdan oxirigacha. Hamma narsa olib kelyapti. Xolis Alloh taolo rizoligi uchun ishlayapti. Uni bolacha mazza qilyapti, yana yaxshi. Mana des o'sha bolachadan Alloh rozi bo'lsin, qolganlardan ham. Mehnat qilganlar kelyapti, xolislar kelyapti, hamma kelyapti akalar. Qo'llaringdan kelgancha imkoniyatlaring bo'lsa, ertaga bir kun qoldi, 9-chi kisla kuni ketadi ertaga. Hech bo'lmaganda duo qilib qo'yinglar, shu yuklar esalomonlikda egalariga yetib borsin. Duo qilib qo'ysalaring bo'ldi, xolisilloh. Ehsonchilar ham kelyapti, uzoqdan yana kelishyapti, ular ko'rsatmaymiz. Ehsonni ko'rsatib riyo bo'lib qoladi, o'shaning uchun ehsonchilarni ko'rsatmayapmiz. Qo'limizdan kelgancha ma'lumot berdik akalar, ozmi ko'pmi duo qilib qo'yinglar, albatta Alloh rozi bo'lsa hammaga, shu ehson qilganlarga, kimdir kampo topib kelyapti, kimdir idish tovoq olib kelyapti, kimdir ko'rpa to'sha olib kelyapti. Nima topsa hamma olib kelyapti. Mana akalarimiz ham keldi, mana orqadan ko'rsatamiz, o'zlarini ko'rsatmaymiz. Mana.